O'zbekistonda dollar kursi rekord darajaga ko'tarildi. Assalomu alaykum aziz muxlis. Agarda bizning kanalimizda mehmon bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni hamda videolarimiz ostida bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 14-martda amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 18,11 so'mga ko'tarilib, 12,938,11 so'm etib belgilandi. Yevro kursi esa 25,52 so'mga oshib, 14,76,66 so'mni tashkil etdi. Rubl kursi esa 0,47 so'mga oshib, 149,99 so'mni tashkil etdi. Bundan avval dollar kursi ketma-ket 2 kun pastlab 12,920 so'm bo'lgan edi. Yevro va rubl kursi ham tushgan edi. Bu xabarni barcha yaqinlarimizga jo'natib qo'yamiz hamda videomiz ostida bir dona like tugmasini bosishni unutmaymiz.